Azze billah min şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Endi hozirgi günde xudolar to'g'risida ma'lumot berib ketyapdik. Hozirgi günde shifosiz deb davolanish muammo bo'layotgan xudolar to'g'risida tushuncha berib ketamiz. Uni kelib chiqishi sabablari uni bartaraf qilish xususida ikki ozni to'xtab o'tamiz. Endi mana bu muammo ancha yillardan beriga bo'lib keladi. Bolaga qarab qo'ydik. Ancha yillardan beriga bo'lib keladi. Nima? Oq. Bizi o'zbek tilini o'zbekchaga hali qo'poroq qilib gapirishadi. Endi bu shunday kasallikki, bu ba'zi odamlar aytadi, qarg'ish tekkan. O'shini evaziga shunaqangi oq tushgan, pes bo'lgan, uni davosi yo'q deb qo'yishadi. Shu gap to'g'rimi? Endi bu narsa xalqimizni miyasiga singib ketgan. Ha, desa bunga qarg'ish tekkan, yo'q, bunaqa bo'lgan. Nimadir ishi borki buni shunaqangi. O'shinga mashinaqangi oq tushib ketgan bunga deb turib, haligi inson xususida ancha insonlar bir noto'g'ri qarash bilan qaraydigan bo'lib qolgan. Bu to'g'ri gapmi? Bu to'g'ri gapmi? Yo'q, bu to'g'ri gap emas. Bu qarg'ishdan inson bu holatlarga tushmaydi. Bu bizi tushunchalarimizni noto'g'riligidan biz haligi inson to'g'risiga de shu xulosaga kelib qolganmiz. Biz tushunchalarimizni to'g'rilab olishimiz kerak. Alloh taolo bizi bir gunohlarimiz uchun jazolab turgan dedi, hozir siz bilan biz bo'lmas edik. Nimaga deydigan bo'lsa, bu qiyomat bejizmasda Alloh taolo hisob kitoblarda asosan qiyomatga qo'yadi. Oddiy masalan, go'rda ham nimadan so'raladi? O'qiladigan namozdan, dunyoni qayerdan topding, qayerga sarf qildingdan so'raladi. Qolgan narsa hammasi qiyomatga qoladigan narsalar. O'shuning uchun biz to'g'ri tushunchaga ega bo'laylikki, bu narsa duo tegdi, odamlarga yomonlik qiluvdi, bunaqa bo'lib ketdi deb turib, biror bir insonni bir bitta yamta kamchiligini bo'rttirib ko'rsatishligimiz bu shariatga zid bo'ladi. Endi bu shunday narsaki, bu to'g'risida biz masalan mana bemalol qo'rqmasdan ochiq gapirganimiz bu narsani kelib chiqish to shifo darajalarigacha xudo xohlasa hozir sizlarga aytib o'tamiz. Endi faqat bu yerda bizni birinchi berayotgan ma'lumotimiz nima? Tushunchani to'g'ri qilib olaylik. Ular ham inson. Inson to'g'risida biz noto'g'ri muomala, noto'g'ri xulosalar chiqarishligimiz noo'rin hisoblanadi. Alloh taolo dinimizdan, holatimizdan ham qat'iy nazar, ota-onamizdan ham mehri bor zot. O'shuning uchun bu kasallik, oq tush kasallik, qarg'ish tegish orqasidan bo'lmaydi. Endi bu xususda shunday holatlarki, insonda mana ta'minot, yeb ichishliklar, jigar, bag'ir deymiz, tabobatda bu jigar masalalari. Xo'sh. Insondagi asab tizimi ta'minoti hamda asab tizimidagi faoliyatlar, jarohatlar bular insondagi bu dog' tushishiga sabab bo'ladigan omillar. Endi shunday holatki, oq dog'lar. Alloh taolo shunday qilib qo'ydi insonni, mana
arteriya tomirlari deymiz, butun ta'minot, vena tomirlari, oziq-ovqat ta'minotlari, yurakka qilib beradigan tozalanib yetib ketib, bular nima deydi. Endi shunday holatki, bu jigardan har bitta tomirlar o'zini vazifasini chiroyli holatda bajaradi. Keyin qora talaq sistemasi insondagi qon sistemasini tozalashligiga juda katta xizmat qiladi. Endi shunday holatki, endi mayda degan qora talaqda o'zidagi mayda zaharlanishlar mayda holatlarda evazidan oq tushlik, ya'ni sho'r tushlik, oq mayda dog'lar tushlik to'sa bir to'xtab, bu xususida tushunchalar berib o'tib ketganmiz. Endi asosiysi insonda terini ranglari o'zgarib ketishligi. Terini ranglari ko'proq qoramtil bo'lib, o'zini rangi va o'shinda buzilishlikning oqibatida oq dog'lar paydo bo'lishlik. Birinchi qon sistemasi borishligi uzoq bo'lgan joylardan, masalan, qo'l uchlari, oyoq uchlaridan, insonning bosh, quloq qismi atroflaridan. Sekin astalik bilan ichki tomonlarda sekin-sekin ko'chib, ichki tomonlarda ham o'sha narsalar o'zini sekin-sekin namoyon qilishligi. Xo'sh, bunga nima sabab? Bunga oq dog' hozirgi kunda shifosiz deyilgan oq dog'larda insonda paydo bo'lishligiga asosiy sabab diqqat bilan eshitinglar. Bu insonda qora talaq sistemasini faoliyatidagi asab tizimini buzilishligida. Birinchi, orqa miya sistemalari. Ya'ni orqa miyadan to qora talaqqacha bo'lgan nerv sistemasidagi buzilishlar. Yo orqa miya tepa, yo o'rta miya, o'ng chap miya, bosh miya faoliyatlari buzilishlik. Chap miya, ichki miya o'ng boshqaruv bo'lsa, o'ng miya ichki miya chap boshqaruv, o'ng miya ichki miyada bo'lishlik oqibati, yo bo'lmasa o'ng miyadan chiqib chap miyadan o'tib ketishlikda insonda olingan ma'lum bir shikastlar oqibatida asab tizimi, ya'ni qora talaqqa taalluqli bo'lgan asab tizimida qisilib qolishlik oqibatida insonda xuddi mana shunaqangi holatlar sodir bo'lishligi. Ya'ni insonda qora talaq sistemasida buzilish bo'lib turib, qora talaq qon tozalashligida nuqsonli ishlab, qonni yaxshi filtr qilmay, keyin tortib olinayotgan venalarda buzilishlar, tiqilishlar bo'lib, qora talaq sus holatda ishlab, normalni holatda boshqaruv normalni holatda bo'lmaganligini oqibatida funksional buzilish bo'lib turib, insonda oq dog'larni ko'payishligi. Bu xuddi shu asnoda ko'payishligini shifosi yo'q deydi. Shifosi yo'q deydi. Xuddi shu asnoda ko'payishligini shifosi yo'q deydi. Endi bu qanday? Shunday holatki, hozirgi aytib o'tilgan joylardan berishligini oqibatida qora talaq sistemasida funksional buzilishlikda insonda oq dog'lar tushib ketishligi. Bu hozirgi kundagi shifosi yo'q degan dog'lardan hisoblanadi. Endi buni shifosi bormi? Albatta bor. Buning uchun nima qilinishligi kerak? Buning uchun birinchi bo'lib tashxis to'g'ri qo'yilishligi. Xo'sh, qaysi asab tizimini qaysi qismidan beriyapti? Albatta, berayotgan joy tashxis to'g'ri qo'yilgandan keyin qayerdan berayotgan bo'lsa, ana shu chiroyli holatda davolanishligi. Chiroyli holatda davolanishlik bilan Xudo xohlasa asab sistemalari joy-joyiga kelib ishlash,
qoratalaq ishlash holatlari normativ holatda ushlab olgandan keyin xudo xohlasa o'sha dog'larimiz bartaraf bo'lish boshlanadi. Endi qolganiga ozgina tabiiy holatlarda ham yordam qilinsa bo'laveradi. Eng asosiysi asab tizimi normativ ushlab olgandan keyin xudo xohlasa bu yog'i muammo holatlari qolmaydi. Endi mana bizda mana qancha oq dog' tushgan insonlarimiz davolanib ketgan bo'lsa, hali bilmayman, minglabiniki hali menimcha mana bu ijtimoiy tarmoqqa qo'yilgan yo'q-a Sardorbek? Yo'q. Qo'yilganlari ham menimcha qasimda qo'ygansizlar. Abnaklasida oq dog'lar to'sida ham tashakkurnomalarini qo'yilgan telefonlarigacha bor. Bemalol ko'rib turib, telefon qilib gaplashilsa bo'laveradi. Nima shifosi yo'q degan holatlari degilar. Davolanib hech qayerda davosini topolmasdan teridga oshcha yo ali ukol dorilardan oshcha davolanganda evaziga bir yo'la to'kilib ketgan. Shunaqangi bir darajaga kelganki haligi battar deymiz o'zbekchasiga. O'sha darajaga kelib qolgan holatlarda kelingan insonlar alhamdulillah shu yerda shifo topib, haligi dog'lar chekinib, qisqarib sekin-sekin barham topib ketdim alhamdulillah. Endi biz bu yerda nima bilan kurashdik? O'o, sizni qarg'ishdik ekan, sizga u bo'lgan ekan, bu bo'lgan ekan, yo anundaqa ekan, manundaqa ekan emas. Bu yerda kelindi, tashxizlar aniq qo'yildi, haligi narsa isbot dalili bilan o'ziga qilib berildi, boshini qaysi qismidan berayotgan bo'lsa, uyushish, og'riq holatlari, berayotgan darajalari aniq qilib o'ziga aytilindi. Ma'lum bir oylarni ichida davolanib 100% ga davolanib ketilindi. Endi bunga tavsiya qilinadi, boshqa tabiiy narsalardan ham biz o'ziga yarasha haligi insonni holat darajasiga qarab turib, miya sistemasi qo'yib olgandan keyin biz o'ziga yarasha ketadigan, ya'ni Alloh taolo aytayaptiki, nima odamga kerak bo'lsa yaratdim, keyin odamni yaratdim deyapti. Nima kerak bo'lsa, o'sha narsalarda tavsiya qilamiz, o'sha narsalar qilinadi, xudo xohlasa afzali bo'laveradi. Endi bu narsalarga yana eng katta bir foyda beradiganlardan biri bizda mana bizda muolajalarga qatnashilinadi. Keyin shunday holat, masalan, uzoqda bir ma'lum bir masofa bo'ladigan bo'lsa, kelishdi bu yoqqa hali imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa, asab tizimasi tizimidagi holatlar baribir tashxis aniq qo'yishligi shart. Keyin iyog'i digar qora talaq degi asab tizimda ushlaganlar qo'yib olgandan keyin iyog'i tezroq bartaraf qilishlik maqsadida bizda mana ming dard muolajasi deb nom qo'yganmiz, asaldan foydalanish uslubi. O'shindan qo'llanilganini xudo xohlasa afzali bo'ladi. Qolgan ketadigan giyohlar, ishlatiladigan narsalarni shunday holatiga qarab alohida bemalol tavsiya qilinaveradi. Bu 100% ga shifosi bor kasallik. Alhamdulillah, faqat tashxizini qo'yib, tadbiri chiroyli qilinadi, xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Savollar bormi? Savollar bo'lsa beringlar. Kimda qanaqa savol bor? O'shinga uzoqda turib davolansa bo'ladimi degan savolingizga biz aytgan ming dard muolajasidan, bu tajribalardan o'tgan insonlar ichida qo'llanib kelinayotgan ming dard muolajasidan foydalanib turilsa bo'laveradi hozircha. Bu albatta bizga kelib, masalan, bizga o'zi kim kelaladi? Siz charchab hamma yoqdan charchagan keladi. Ag'ni so'rasiz, cho'ntagi ham charcha bo'lgan, o'zi ham charcha bo'lgan, hech qanday shifosi yo'q degan odam bu yerga kirib keladi. Ko'proqda nimaga deganda shayton borma deydi. Nima uchun desa, bizda shayton bilan shartnoma yo'q. O'shuning uchun kelib olindimi, kelingandan keyin albatta bir ko'rinish berilsa, biz tashxisini aniq qilib qo'yib bersak, xudo xohlasa yog'i oson kechadi. Nima qilish kerakliklarini biz chiroyli holatda tushuntirib beramiz. Lekin hozirgi aytganimizdek tashxizini aniq qo'yib berishimiz shart. Endi hozir biror bir bu oq dog'ni qayerdan berayotganligi to'g'risida tashxis qo'yadigan biror bir apparat bo'lgan dedi hozirgi kunda. Biz o'shinga tavsiya qilib, shunda uchrasin, albatta qo'yib beradi dedik.
Endi bu narsani hozirgi kunda imkoniyati yo'q. O'shuning uchun albatta hozirgi holatda bu narsani biz inshaalloh bemalol qo'yib, o'ziga chiroyli tavsiyalar qilamiz, mabodo kelishni imkoniyati bo'lmasa. O'shinga qarab turib, xudo xolasa, muolajalarni olib borsa bo'ladi. Lekin albatta tashxizlarni qo'yib olishligi shart. Albatta kelishligi bir qator ko'rinish berishligi shart. Savol bormi? Endi u narsalarga alohida to'xtalib o'tamiz. Surkaladigan, ishlatiladigan narsalarga alohida to'xtalib o'tamiz. Nimaga deganda hozir vaqtimiz zixroq, shuncha odam o'qitdan bo'lib ketdi. Ma'lummi? Bo'ldi. Savol yo'qa boshqa. Assalomu alaykum va rahmat.